Xo'sh, boshladik. Hammaga assalomu alaykum. Bugungi adresga olib kelgan mebellarimizni deyarli yakunlab bo'ldik. Bugungi adres Jizzaxni Paxtakor shahriga olib kelganmiz. Yotoqxona uchun mo'ljallangan mebel. Endi qisqa-qisqa aytib tushuntirishga harakat qilamiz. Divandan boshlaydigan bo'lsak, divanda oyoq uchida mana bunday sandiqchalari bor variantda. Divan 210 ga 170 matras размер. Tagida mexanizmi bor. Mana bu mexanizmni holati. Mexanizm 450 ming, 500 ming atrofida turadigan mexanizmlardan. Matrasga garantiya beriladi. Matrasi ортопедический matras, 100 dollar turadi narxi. Endi mebelimiz rangiga keladigan bo'lsak, mebelimiz rangida tanlovlar 20 xildan ortiq tanlovlar bor rangida. Mana bu qismini ham o'zgartirsa bo'ladi. Endi shkafimizga keladigan bo'lsak, shkafimiz klient xohishiga qarab xohlagan razmerda yasab bera olamiz. Hozirgi holati 240 midi? 230 ga 210. 230 ga 210 hozirgi holati. Ichki ko'rinishi u klient xohishi. Xohlagan variantdagi ichki ko'rinishini yasab bera olamiz. Mana bu ichki ko'rinishi. Mayda kiyimlar uchun ikkita вешалка mana bu tomon, o'rta polka и razmeri uzun kiyimlar uchun mo'ljallangan mana bu tomoni. Klient xohishiga qarab buni ham o'zgartirib bera olamiz. Oynalarga e'tibor bersak, oynalar zi charxlangan. Alohida e'tibor berib o'tamiz. Mana bunday uzun ruchkalardan foydalangan. Mana bu zi ikki qavat PVC dan ishlangan. И komod tremomizni narigi tomoni oynasi aylanadigan qilib ishlangan. Hozir mana. Ha, стульчик. Mana bu ichki holati. Xohlovchilar uchun mana bu tomon shunday qotirib ham qo'ysa bo'ladi. Mana bu umumiy holati. Uchta tortma и mana bu tomonda sipchasi ham bor. Tombalarga e'tibor beramiz. Mana bu yerda светильник lari bor. Ha, orqadan chiqarib qo'ydik, klient keyin ulab oladi. Divanga e'tibor bersak, divan orqa tomoni yavlik qilib yasalgan, qimirlamasligi uchun. Material kerak bo'lsak, российский laminatdan bo'lgan 100%. Endi bizni adres Jizzax shahar, biz bilan bog'lanish uchun 95 kodi 226 04 04, to'g'ridan to'g'ri ishlab chiqaruvchi sex orqali olgan bo'lasiz. Bizda kelish, ko'rish, tanlash variantlari ham bor. Shu raqamni o'ziga Telegram orqali, Instagram orqali ham bog'lanib aloqaga chiqishingiz mumkin. Mebelimiz 150 kilometr доставка si ichida olib borib o'rnatish ichida 150 kilometr. Qolgan kilometrlar kelishilgan holda bo'ladi. Siz to'g'ridan to'g'ri sex orqali olgan bo'lasiz.